Ijtimoiy tarmoqlarda Go'zaldagi gaz zapravkada mashina yonib ketibdi sarlavhasi ostida xabar tarqalgandi. Namangan viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi holat yuzasidan rasmiy munosabat bildirdi. Ma'lum bo'lishicha 10-sentyabr kuni soat 17:22larda Namangan shahri Yangi Namangan tumani Mingchinor mahalla fuqarolar yig'ini Kosonsoy ko'chasida joylashgan avtomobillarga gaz qo'yish shoxobchasi hududida davlat raqami 50M382UA bo'lgan Labo Damas avtomobilida yong'in sodir bo'lgan. Yong'in Namangan shahri favqulodda vaziyatlar boshqarmasi 3-yong'in qutqaruv qismi yong'in qutqaruvchilari tomonidan bartaraf etildi. Hozirda sodir bo'lgan yong'in yuzasidan tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilmoqda.